Dubayda restoran, kiyim kechak magazinlarga скидка ketyapti. Bizada esa O'zbekiston Samarqand shahriga mana shu kvartiralarimiz скидка ga boshlandi. Бюджетный narxga коробка larimiz sotuvga chiqqan 6 ta kvartira. Biza обзор ni ichkarisini ham ko'rsatamiz. Hurmatli obunachilar, Home Expert degan jamoat bor. Ular shu полный коробка kvartirani olib, sizga под ключ remont qilib beradilar. Man video pastiga описание ga nomerlarni qoldiraman. Obunachilar, 90 kvadrat metr, 10 etaj, 1 kvadrat metri 650 dollardan. 3 xona сквозной планировка, hurmatli obunachilar, faqat маляр kirgizib, elektr jihozlarni qo'yasiz. Mana shu kirish eshigimiz bo'lyapti. Bu taraf холл, mana shu katta прихожка zonasi. Birinchi xonamiz oshxona qismi qilsangiz bo'ladi. Keyingisi детский спальня qilsangiz bo'ladi, derazasi mavjud. Раздельный санузел, mehmonxona qismi va kattalar yotoqxonasiga. Вообще четкий narsa, 90 66 kvadrat metr, 650 dollardan 1 kvadrat metri. Lokatsiya ОблГАИ ni yonida, 10 etaj, liftlari mavjud. Kadastr hujjatdan muammosi yo'q, hammaga rahmat.